Allo, assalomu alaykum, Yo'ldoshjon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimi? Sog' va omonmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni erta tongdan? Yo'q, rahmat. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga esa chin ummat bo'lgan shukronalik shodiyona ayyomingiz, qarshi olgan xayrli yoshlaringiz, 61 bahoringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Rahmat. Rahmat sizga ham. Yolingizga kiring. Rahmat, tashakkur. Allohim in'om etgan har bir kuningiz fayz va barokatlarga to'la bo'lsin. Kaftingizni duoga ochib nimaiki so'rasangiz, barcha ezgu tilaklaringiz, go'zal istaklaringizni yaratgan Robbim ijobatini bersin ilohim. Ilohim, ilohim. Rahmat. Ilohim shunday bo'lsin. Ayni damda tabriklar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun eng yaqin insonlaringiz sizga atalgan chiroyli tug'ilgan kun tilaklarini, go'zal dil izhorlarini loyihamiz orqali siz uchun yo'llab qolishgan ekan. Bir taxmin qilib ko'rasizmi, qaysi qadrdonlaringiz mana shunday samimiy tilaklarni siz uchun yo'llagan bo'lishlari mumkin? Shu oila a'zolarim bo'lsa kerak. Albatta, oila a'zolaringiz, sizni yaxshi ko'rguvchi, qadrlaguvchi, ardoqlaguvchi, bilasizmi, otajonimiz Allohim bergan davlatimiz, borimizdirlar. Ularni jonimiz qadar yaxshi ko'ramiz. Ilohim umrlari uzun bo'lsin, doimo baxtimizga sog' va omon yursinlar deya ta'kidlaguvchi farzand ne'matlaringiz, qizlaringiz Dilovarxon, Dilnoraxon, Go'zalxon, Marjonaxon opalar hamda kuyovlaringiz Sa'dullajon, Jamshidjon, Dilshodjon akalar va albatta umr yo'llaringiz hamrohi bo'lmish umr yo'ldoshingiz Diloromxon opa, qolaversa barcha nabira ne'matlaringiz hamda qadrdonlar nomlaridan ham qabul aylar ekansiz. Rahmat. Agar ijozat bersangiz, mana shu yaqin mehribon insonlaringizni sizga atalgan chiroyli tilaklari bor ekan. Ularni o'qib yetkazib bersam maylimi sizga? Mayli, mayli. Rahmat, tashakkur. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan qadrdonimiz, dunyodagi eng qadrli insonimiz, xonadonimiz ustuni, chirog'i bo'lgan, hamisha bizni qo'llaguvchi, doimo yonimizda turguvchi aziz va mehribonimiz, otajonimiz, sizni bugungi tavallud topgan shukronalik ayyomingiz, tug'ilgan kuningiz bilan chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Sizga yaratgan Robbim Rahmonimdan eng chiroyli, eng go'zal tilaklarni tilab qolamiz. Ilohim umri joningiz uzun, tani joningiz sog' va salomat bo'lsin. Allohim in'om etgan har bir kuningiz fayz va barokatlarga to'la bo'lsin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Sizni borligingiz biz farzandlaringiz uchun katta baxtdir. Negaki siz bizlar uchun har narsaga tayyor tura olgan, oqibati butun bo'lgan mehribon insonimiz, aziz otajonimizsiz. Boringiz va borligingiz uchun shukr. Garchi buni har doim ham ayta olmagan bo'lsak-da, sizdek otamiz borligidan, sizning farzandlaringiz ekanligimizdan hamisha faxrlanamiz. Allohimdan doimo mana shunday baxtli kunlarni taqdim aylashini, yuzingizdan hech qachon kulgu tabassum arimasligini, nimaiki go'zal niyatlaringiz bo'lsa, Alloh taolo barchasiga baxtlilar ichida baxtli etib sizni yetkazishini so'rab qolamiz. Ilohim yaqinlar bilan haj, umra safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani-da ziyorat qilmoqlikni Allohim nasib ro'za aylasin. 90-100 yoshlarda ham onajonim ikkingiz davralar to'g'rida bizlarni duolar qilib, hammamizga bosh bo'lib yurmoqlikni Allohim nasib etsin. Otajonim, fursatdan foydalanib sizga barchasi uchun tashakkurlarimizni izhor qilmoqchimiz. Halol rizq, go'zal nasiba ila o'stirganingiz uchun, hamisha yonimizda suyanch, tayanch ekanligingiz uchun, hayotimizda borligingiz uchun barchasi uchun rahmatlarimiz, tashakkurlarimiz bo'lsin. Allohim umringizni ziyoda qilsin, ikki dunyo saodati bilan siylasin. Ilohim dunyodagi eng saodatmand inson bo'ling. Hamisha biz yaqinlar, farzandlar, nabiralar baxtiga omon bo'ling. Har doim rohat va kamolimizni ko'rib yuring. Jannatlarda ota-onasiga toj kiydiradigan farzandlar saflarida turmoqlikni yaratgan Robbim bizlarga-da nasib etsin. Ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin. Otam siymosida savlatni ko'rdim. Dunyodagi eng boy davlatni ko'rdim. Osmonga qarasam yerga boq dedi. Onamning poyida jannatni ko'rdim. Deya mana shunday go'zal tilaklar siz uchun ekan. Rahmat, ko'p yashang. Siz ham baxtli bo'ling, oilangiz bilan. Bu qizlarim ham, farzandlarim ham baxtli bo'lsin. Ko'p yashasinlar, sog' salomat bo'lsinlar, kasal bo'lmasinlar. Har doim shularni xizmatda bizlar. Ilohim aytganingiz kelsin. Go'zal niyatlar, samimiy suhbat uchun tashakkur deb qolamiz. Yana bir bora muborak bo'lsin, zero yaqinlar ardog'ida bo'lib yurmoqlikdan aslo charchamang deymiz. Boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin. Kun davomida sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin. Rahmat qizim, sog' bo'ling. Rahmat sizga ham qimmatli daqiqalaringizni ayamasdan bizlarni tinglaganingiz uchun tashakkur. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Bolalik chog'imdan asrab erkalab, gohi onamdayin sochlarim tarab, gohida opichlab ko'nglimga qarab, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora, kecha kunduz bo'lib ovora. Men aytaman yana ming bora, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Ketkim kelmaydi hech quchog'ingizdan, baxtga to'la mehr o'chog'ingizdan. Siz azim daraxtsiz, yaprog'ingizman, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Mehringiz berdingiz bizga munosib, ota bo'lib o'g'il qizga munosib. Farzand bo'lay deyman sizga munosib, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada.